Assalomu alaykum. Men bugun qanday qilib Skype rasmini o'zgartirishni o'rgataman. Ana mana tepaga ismim turganiga kiramiz. Mana rasm turadi, bitta. Ana shuni qanday qilib o'zgartirishni o'rgataman. Endi uni tagida bitta rasm o'zgartirish deb turadi. Ana mana o'zingiz rasmingizni ham qo'yishingiz bo'ladi. Xohlasangiz, uni o'zingiz rasmga qilib, keyin uni ezasizlar. Ana rasm qo'yish degani. Yoki buni o'zingiz qilgilar kelmasa, uni joyiga tanlash degani deysiz. Shuni kutamiz. Ana. Endi mendan xohlaganinglar tanlab olasizlar. Mana mendi. Qanday tanlagilar kelsa, shunga ezib, shundan tanlaysizlar. Mana men masalan mononi tanlayman. Mononi tanlayman. Keyin mana mananini, keyin mod pastida ochish degan turib, shuni ezamiz. Ana. Endi mononi katta aytirsanglar ne qilasizlar? Yoki bunday kichaytirmoqchi bo'lsanglar. Kicha katta aytirmoqchi bo'lsanglar, bunday qilasizlar. Ana. Ana. Endi mana bu joyda pastida o'ng tomon deyin ezamiz. Ashi degani hali qo'yish degani. Mashina. Keyin ezamiz. Mana qo'yildi. Rahmat e'tiboringiz uchun. Xayr.